Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlarga bugun qiziqarli va foydali video tayyorlashga qaror qildim. Bu videoni albatta oxirigacha ko'ringlar. Ba'zi bir elektriklarning videosini ko'rgan bo'lsalaringiz, ular ishini qiladi-yu, syomka qiladi-yu, YouTube'ga qo'yish vaqti muzika montaj qilib yuboradi, sizlarga ma'lumot berib o'tmaydi. Chunki ular ko'pchilik o'rganib olib, o'zlari besh qurilib ketishlarini o'ylaydi. Men esa sizlarga ushbu videoda barcha ma'lumotlarni aytib o'taman. Bu videoni ko'rganingizdan keyin xuddi shunday ishni o'zingizni uyingizda o'z qo'llaringiz bilan yig'ib bilasizlar. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsalaringiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Bizda har doim foydali videolar chiqarib boraman. Videoga bitta like bosinglar. Bu men uchun katta motivatsiya bo'ladi. 1000 taga oz qoldik. Qo'ldan kelgancha obuna va like tugmalari bilan xursand qilasizlar degan umiddaman. Unday bo'lsa men videoni boshladim. Shit yig'ishdan oldin o'zini mana bunday plastik nimasi bo'ladi. Shitni orqasi buni devorga shtrabet qilib kirgiziladi. Kolonna kabel ham shunday shtrabet qilinadi. Shkaturka qilgandan keyin devor bilan polniy tekis bo'lib ketishi uchun kabel tashlanadi. Shtrabet qilindi, kabel tashlandi. Uylarga kabel ketdi. Hammasi, например, tushuntiraman videomda kabellar tashlanadi. Kabellar tashlab bo'lgandan keyin uylarni korotka montajlar bo'lgandan keyin yakuniy ishi, finishni ishi shitni, ya'ni avtomatlarni yig'ish. Shitda nima bo'ladi? Hammasi 25 talik. 25 talik. Bir shotchikdan bizga 32 bilan kelyapti. Ikkita 32 bilan. Unda bo'lsa sizlarga tushuntiraman, qaranglar. Mana bu kabel. Glavni kabel, ya'ni shotchikdan kelayotgan bizga kabel 4x4 0. Mana bu narsaga ulanadi. Fazasi birinchi avtomatga ulanadi. Xullas, glavndan to'p kelyapti. Ko'ki, ya'ni 0 mana bu narsaga ulanyapti. Agar xonalar ko'p bo'lsa, mana bu yoqda ham bitta joy bor. Bunisini dalni bitta sotib olib yana qo'yishlaringiz mumkin. Tak, glavndan to'p kelyapti, 0 ga ulanyapti. Birinchisi 0 ga ulanyapti, fazasi kelib birinchi avtomatga ulanyapti. Keyin qolgan avtomatlarga fazani berish uchun tepadan mana bunday simdan taxlab olasizlar. Buni o'z gatovisi ham bor, menda yo'qligi uchun men simdan taxlab oldim. Bir-biriga permichka beriladi. Bir-biriga permichka beriladi. Va xonalar taydan ulanadi. Xonalar taydan ulanadi. Birinchi xona, ikkinchi xona, uchinchi xona, to'rtinchi xona, xullas zal, mehmonxona, yotoqxona, detskiy, koridor, dush, xullas hammasi o'zim tushunadigan qilib mana tepasiga yozib qo'yganman. Keyinchalik chiroyli naklenkalar yordamida naklenkalab chiqaman. Xonalar ulangandan so'ng nollarning hammasi ulanadi. Xonalarning noli, ya'ni qizil kabellar, fazalar xonalarga ulanadi. Xonalarni ulaganingizdan keyin xonalarning ko'k kabellarni ham mana bunday qilib keltirib shu narsaga ulaymiz. Chunki bu 0 emas. Tak, yana bir marta tushuntiraman. 0 bunga ulanadi. Glavndan kelayotgan tok 220 volt birinchi rubelnikka avtomatga ulanadi. Avtomatdan qolgan avtomatga permichka beriladi. Taydan xonalar ulanadi. Xonalarning polniy 0lari, shotchikdan kelayotgan 0 bilan xonalarning 0lari mana bu narsaga ulanadi. Ko'rishlaringiz mumkin. Video sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmasi va obuna tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Va albatta ishni yakunlagandan so'ng krishkasini qotirib qo'yish esdan chiqmasin. Mana ko'rishlaringiz mumkin.